O'zbekiston Nexia va Malibu ishlab chiqarish hajmini deyarli 10 barobarga oshirmoqda. O'zbekiston aksiyadorlik jamiyati tomonidan ishlab chiqarilgan avtomobillar savdosi qayta boshlanganligi va xaridorlar tomonidan kelib tushayotgan murojaatlarni inobatga olgan holda kompaniya tomonidan O'zbekiston Respublikasi bozoridagi xaridorlar talablarini qondirish maqsadida talab yuqori bo'lgan avtomobillar modellarini ishlab chiqarish hajmlarini oshirishning tez moslashuvchan mexanizmini joriy qilish to'g'risida qaror qabul qilindi. Xususan General Motors O'zbekiston aksiyadorlik jamiyati tomonidan mexanik uzatmali Nexia avtomobillarini ishlab chiqarish hajmlari avgust oyidan boshlab 3501 donaga, sentyabr oyida esa 4143 donagacha oshirildi. Yil oxirigacha esa ushbu modelning ishlab chiqarish hajmlari 34804 donagacha yetkazildi. Shuningdek, Malibu avtomobillarini ishlab chiqarish hajmlari oyiga 240 donadan 2200 donaga oshirish rejalashtirilgan. Kompaniya mijozlar tomonidan takliflar va talablarni inobatga olgan holda boshqa rusumdagi avtomobillarning ishlab chiqarish hajmlarini ham yaqin oylarda oshirish uchun barcha imkoniyatlarni jalb qilmoqda.